Bismillahirrohmanirrohim. Bir inson aytadi-da, "Екі этаж үй салыппын", – deydi. "Екінші этажға әлі шығып дем алмаппын", – deydi. Ey tavba. Ikki etaj uy solib qo'ygan, ikkinchi etajga chiqishga vaqt yo'q-da. Har bir xonaga ishlatilmasa gilam, ko'rpacha, idish tovoq zakotini berasiz. Bir yilda bir ishlatilmasa, kirmasa xonaga. Sap qo'ygansiz, dang'illatib, charchagansiz, mehnat qilgansiz, sovuqni sovuq, kunni kun demagansizda, biroq Allohning oldida javob berar ekanmizda. Nega? Ana shu ishlatmaganligimiz uchun. Mehmon kelsa, kirib xonada bir marta bo'lsa ham o'tirib, ko'rpachada o'tirib, gilamga suyanib o'tirib, idish tovoqlarni ishlatib qo'yish kerak. Bo'lmasa zakotini berasiz. Do'stlari bir kishini uyiga ziyorat qilib borib, uy solgan ekanda, ikki etaj qilib yaxshilab soldida. O'zi времянка da turadi, onasi bilanda. Bolasi bo'lsa kap-katta bo'lib qolgan, uylanish yoshidan o'tib ketdi. Do'stlari aytibdi: "Mana bolangni yoshi o'tib ketdi, uylantirmaysanmi?" desa, "Onam", debdi, "u yoq bu yoq bo'lib turib, onasini o'limini kutadiganlar bor ekanda. U yoq bu yoq bo'lay deb turibdi. Onam u yoqlik bu yoqlik bo'lib qoladigan bo'lsa, undan keyin bolamni uylantiraman", deb niyat qilibdi-da. Doni qudrati bir yildan keyin o'zi dunyodan o'tib ketib qoldi. Onasi hali tirik. Bolasi uylandi, ana shu solgan uyiga kelib tushdi. Nima qildi? Mehnat qildi, qildi, o'zi ko'rinmay, davolanmay. Mana shu tanalar uchun javob beramiz erta Allohning oldida. Qaqshayib, og'riydi, sirqaydi, 60-70 ga kelganda bar badaningiz og'riydi. Azongacha 10 marta yoqqa, 10 marta surilib, bu yoqqa qarab inqillab yotamizda. Bu tanaga ham dam berish kerak, Allohning oldida javob beramiz bizlar. Toat ibodat bilan, yaxshi muomala bilan, mehrli oqibatli yashaylik. Qo'shqonimiz bilan qo'sha qaraylik. Dasturxonimizga yaxshilab har bir narsani olib kelib qo'ying. Dunyo o'zi topiladi. Bu dunyoda yeyishlik, yaxshi yashashlik kerak-ku. Salavergan bilan imoratni bir kun emas, bir kun dunyodan o'tasiz. Yashamasangiz. Har bir o'g'il qizlaringizni xonalarga kirgizib yotqizishingiz kerak, rost sap qo'ygan bo'lsangiz. Undan ko'ra bolalarni o'qiting, qizlarni o'qiting, ilmlik, bilimlik bo'lsin. U Afrikadagi negrlar bilimi yo'qligidan suv chiqarolmaydi. Yerni ostida boylik ko'p, Angliya boshqa-boshqa ellar kelib boyligini tortib, dunyosini olib ketdi. Bizlar ham qaloq bo'lsak, bilimsiz bo'lsak, boshqa yurtlarga borib ishlaymizda. Dunyo topamiz. Chet elda yurganlarga Alloh rozi bo'lsin. Bola chaqasini haloldan boqyapti. Sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Yurganda yo'limiz bo'lsin, Qidir ata yo'ldoshimiz bo'lsin deydi. Amon sog' bo'laylik. Mehrli oqibatli bo'laylik. Bolalarimizga yaxshi ta'lim tarbiya beraylik. Bu ko'zimiz ochiq ekanligida Allohni taniylik. Qisqa umrda yaxshi yashaylik. Erta afsus nadomat qilmaylik. Assalomu alaykum va rahmatullohi barakatuh.